bizde muallimni hurmati juda pasayib ketgan da xalq ko'zida. Hoji aytadiki, o'qituvchilar chiqarib yubordi. Shu shunchalikka bordik-da, o'qituvchilarni eng yuqori darajaga olib chiqishimiz kerak demoqchiman. Bunchalikka qilmasak, hozir rivojlangan davlatlar hammasini olib qaraylik. İlimde, boylikda, texnikada rivojlangan mamlakatlarni tajribasini shunday olsangiz, agar bir varaqli qog'ozga yozilgan bo'lsa, birinchi o'rinda ustozlarning hurmatini balandga ko'targanligi turadi. Ham oddiy ham ma'naviy tarafdan. Ha, mana shu orzuyimiz. Ustozlarni yuqori ko'tarishimiz kerak, boshimizdan ko'tarib olishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinai Munavvaraga borganlarida birinchi qilgan ishlari masjid qurdilar va masjid qoshida madrasa qildilar. Ko'chirma ma'noda aytadigan bo'lsak, masjidning bir chekkasida sufa bo'lardi. Bu joyda yashaydigan sahobalar bo'lardi, ularni ashobi sufa deydi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan qolgan din ta'lim asosan shu odamlardan kelgan. Abdullah ibn Mas'udlar, Abu Hurayralar mana shu sufa sohiblari. Va Rasululloh bularni kechasi yu kunduzi oziq-ovqati, kiyim-kechagi, boshqa xarajatlari, uylanish kerak bo'lsa uylashlari bilan ta'minlardilar. Payg'ambarimiz alayhisalomni eng ta'limdagi eng katta ishlaridan biri desak bo'ladi. Va bugun Hazrat Payg'ambarim alayhisalomni qaysi bir sunnatini qilsam ekan deb ishqivoz bo'lgan, Rasulullohning sunnatiga tashna bo'lgan har qanday musulmon kishiga, birodarimga tavsiya qilamanki, bitta ahli ilmni, ilm yo'liga kirgan juda ham yaxshi yigitlar bor, yigit qizlar bor. Bittasini bo'lsa ham oling. Kontraktini to'lang. Oziq-ovqatini qiling. U qanaqa sohada o'qiyotgan bo'lsin? Iqtisodda o'qiydimi? Kimyoda o'qiydimi, fizikani o'qiydimi, yoki boshqa ta'limni, yoki tilni o'qiydimi, yoki diniy ta'limni o'qiydimi, qanaqasida bo'lsa ham bittasini oling. Shunday olim yetishsinki, shu millatni bitta tomonini yelkasida ko'tarib olsin. Mana shu sunnat. Shu sunnatki o'lib borayotgan sunnat. Shuni tiriltirish kerak. Inshaalloh bu narsa siz aytganda yo'lga qo'yilyapti. Bu yil ham juda ko'p targ'ibotlarni men o'zim guvohi bo'ldim. Talab ilmlarni kiyim kechagini qilayotgan, kitob olib berayotgan, kontraktni to'lab berayotgan. Inshaalloh bu narsani men ko'p jadidlarimizning kitoblarida o'qirdim. O'sha davrda ilmdan bir oqsashlik davri bo'ldi bizda. O'rta Osiyoda bu tashqi kuchlarni bosimi ham bu joydan ahli ilmlarni ko'p quloq qilindi, o'ldirib yuborildi, qochib ketishdi, ahli ilm qolmadi. Shunda jadidlar chiqdilar u bolalarimizni o'qishi uchun ko'p harakat qilishdi. O'zbek avlodini Yevropada, Angliyada o'qitishga, Germaniyada, Fransiyada shu paytlarda yo'nalishlar bo'lgan, Peterburgda o'qitishga va bunga xalqga ko'p targ'ibotlarni o'qiymiz. Shularga pul sarflanglar. Ey o'zbek millati, o'zbek xalqi, ilmga pul sarf qilinglar deb shular kuyib yonib yashashdi. Endi xayriyalarga ko'p targ'ibot ishlarida shug'ullanamizda bir narsada qiynalgan joyimiz shundaki, xalqimiz masjidga desangiz pul beradi. Madrasaga desangiz pul beradi. Alhamdulillah. Yetim bolalarga desangiz pul beradi. Lekin ta'limga alohida urg'u berasmi, pul bermaydi. Jihozlar sotib olish mumkin emas. Juda ham kam bu narsa. Jihozga. Qani endi shunaqa mahalladagi, qishloqdagi o'ziga to'q odamlar maktabga borsa, direktorga uchrab, maktabda nima kamchiligingiz bor? Kompyuter kerak. Ha, bitta kompyuter olib bering. Yo'q, paloncha kitobimizdan bizga bir 100 dona kerak. Yoki palon narsa bir parta kerak yoki doska kerak desa, shuni olib bersa ekan biz xalqimiz, bu birinchi qadam. Mana shu qadamni qo'ygandan keyin zinani yuqorisiga chiqiladi inshaalloh.